Do'stlar, 2026-yilni rekordini 2026, mana shunda tursin, 2026-yilni fevral oyida urib qo'ydik-ku. Mana buni qarang, turishini qarang. 5 yoshli simmental, hali chiqmagan bunaqasi O'zbekiston sharoitida. Mana, kim nima desa desin, boqsa qanaqa bo'lib ketadi. 5 yoshli dedilar akamiz. Jizzax viloyati, Zomin tumani, Dashtabod shahriga kelib olganmiz. Nechi pul etamiz, aka, bunga? 100 million kam bor, aka. Tarozigacha? 75 ming kam bor. Kami bor. Kami bor. Savdo qiladigan joyi bor, do'stlar. Yana mana qarang, rostdan dinozavrli ekan. Tirik vazni qancha kelib qoladi? 1,3 tonna, 1,4 tonna atrofi kelsa Shunaqa, kerak. Taxminan yana hali Taxminan. Taroziga chiqarib, tortib yurishmagan bular. Mana, bo'ylari ham biru 70 dan oshiq. Xudo xohlasa, zotga ham bo'ladi. Qanaqa tortjoxon sen. 59 da yuradigan hoji akalarga jo'natib yuboring. Bundan kattasini topolmadim degan joyi mana shu bo'ladi.